bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam foyida, otamning duoida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, Pastqo'rg'on tumaniga tashrif buyurganmiz. Abbos akamni 59 yoshlari bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Gulchehra opamga ham chiroyli gullarimiz bor. Barcha sog'lar farzandlari Rossiyadan o'g'illari Azamat akamlar, shu yerdagi qizlari Sarinoz opam, Gulnoz opam nomlaridan birgalikda. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli jannat makon o'lkamizning farishta yuzli insonlari, barchangizga xayrli kech, xayrli oqshom. Barchangizni fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mavzumiz albatta bugun chiroyli koshonaga qadam rajida qilishimizning eng asosiy sababchisi bo'lgan ajoyib bo'lgan insonni, mehribon ota, oila ustuni bo'lgan Abbos akamni davra markazga chorlab qoladim. Shu yerda bo'lsalar Gulchehra opa bilan birgalikda marhamat qilasak asar asosida. Assalomu alaykum, Abbos aka, tavallud tayyorlar, mubarak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz mubarak bo'lsin. Bugun 59 yoshlaringiz mubarak bo'lsin. Bugun Abbos aka aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganman. Bugun sizga bir-biridan mehribon o'g'il qizlaringiz nomidan, birinchi galda albatta olislardan, musofir davlatdan, Rossiya davlatidan o'g'lingiz Azamat akamlar nomidan, qolaversa yillar yo'l xizmatingizda bo'lib yurgan qizlaringiz Sarinoz opa, Gulnoz opa nomidan bugun sizga bir-biridan chiroyli sovg'a salomlar bilan tashrif buyuryapmizki, nimaga desangiz ancha bo'ldiki Azamat akamlar murojaat qildiki, yaqinda xonadonimizga tashrif buyurasiz. Bizani otajonimizni tavallud ayyomlari, oilamizning ustuni, ishongan tog'imiz, tirik qalqonimiz, padar buzurgvorimiz, duogo'yimizni tavallud ayyomida tug'ilgan kunda. Hozir man tashqarida Azamat aka bilan gaplashsam, Azamat aka, man kelib qoldim xonadoningizga, hozir dadajoningizni davraga taklif qilsam nima deb qo'yatsam, birinchi galda bilarki dadamga sog'inchli salomlarimni yetkazib qo'ysangiz. Har doim yonlarda bo'lardim, dadamni unchalik qadrlamas ekanman. Hozir endi musofir davlatda dadamni qadrlay bilib qoldim. Endi adashsam hech kim so'kmayapti, hech kim urushmayapti. Hattoki urushganlar ham biz uchun hikmat ekan. To'g'ri yo'lga boshlab turarkanlar. Endi adashsak ham hech kim bizdan to'g'ri yo'lga boshlamayapti. Birinchi galda dadamni sog'inganimni aytganman. Dadamni rosa yaxshi ko'rishimni albatta yetkazib qo'ying. Nimagaki mana shu yoshga kiribmanki, dadamga biror marta aytmaganman, dada sizni yaxshi ko'raman deb biror marta aytolmaganman. Lekin har doim qalbimda, yuragimda bo'lganu o'zlariga hech aytolmaganman. Shu sababli albatta ota-onamga birinchi galda sog'inchli salomlarimizni, shu bilan bir qatorda juda yaxshi ko'rishimizni aytib qo'yganman va dadajonimga kattadan katta rahmat aytib qo'ysangiz, mana shu kunlarga yetishib kelishimga ta'lim tarbiyamizga dadajonimizni katta hissalar bor. Ta'lim tarbiya berdilar, o'zlari yemasalar ham yedirdilar, kiymasalar kiydirdilar, lekin bizlarni birovdan kam qilmadilar. Shu sababli albatta otajonimizga birinchi galda kattadan katta rahmat aytib qo'ydilar va bir biridan chiroyli sovg'a salomlarni olib olasizlar. Aynan siz uchun birinchi galda esdalik portretlarni bitta ochib beramiz, chiroyli qilib hansaklar bilan birgalikda ochamiz. Thank you.
ingiz, kızlaringiz nomidan aynan sizga atalgan bugungi barcha sovg'alar aposaga faqat sizni kayfiyatingizni, ko'nglingizni ko'tarish uchun. Nimagaki o'g'il-qizlaringizdan gaplashsam, akalar, opalar ular aytadilarki, dadamga butun dunyo sovg'alari ham kamlik qiladi. Bizga qilgan yaxshiliklari, biz uchun qilgan mehnatlarning oldida bizlarni sovg'amiz hech narsa emas. Faqatgina kayfiyatlarni, ko'ngillarni ko'taramiz. Shu sababli galdagi ajoyib bo'lgan sovg'a aynan siz uchun. Xalifat birdan chiroyli sovg'alarimiz bor, lekin galdagi ajoyib bo'lgan Gulchehra opamga sovg'ani topshirmoqchiman. Nimaga Gulchehra opa, o'g'il qizlarimizdan gaplashsam, otajonimizni davra markaziga chorlasangiz, otajonimiz yo'llarda babi solib farishta insonni ko'rasiz. Xonadonimiz farishtasi, bizlarni farishtamiz, mehribonimiz, jannat makonimiz, biz uchun qanchadan qancha tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun tunlari allalar aytgan, eng yoshlik, navqiron, chiroyli umrlarni faqatgina bizga baxshida qilib kelayotgan ayajonimiz yo'lda bo'ladi. Albatta ayajonimizga ham chiroyli gullarni taqdim etasizlar. Aynan siz uchun chiroyli guldastilar, orasidagi o'g'lingiz, shu yerdagi qizlaringiz nomlarida. Guldir asfatiga chiroyli gullar sizga mamoniyat bo'lsa, siz ham gullatgan va har doim chiroyli bo'lib go'zal bo'lib bering. Albatta opa akam bilan birgalikda qo'sha qarab birgalikda chiroyli o'zlarini tirangandagi ajoyib bo'lgan sovg'a opasiga aynan siz uchun maxsus sovg'a bo'lib, ya'ni olisdan Azamat akamni qizlaringiz nomlaridan aynan siz uchun qalblaridagi sog'inch nomalari bor. Agar mayli desangiz, men o'qib beraman. O'g'lingiz qizlaringiz nomlaridan aynan sizga atalgan. Qadringizga bugun juda yetayapman men. Sabrim tog'in sinab-sinab o'tayapman men. Sabog'ingiz dilga tuyib o'tayapman men. Baxtimizga to'yib, sog'lom bo'ling ota. Uzoq umr peshvosini ko'ring ota. Halol topib ustimizni botqagansiz. Ko'nglimizda iymon xulqin qunt qilgansiz. Bu yo'llarda mashaqqatni siz ko'rgansiz. Endi bugun rohatimiz ko'ring ota, yuzga kirsak siz yonimda bo'ling ota. Siz tufayli dunyo ko'rib, dunyo bildim. Goho to'yib, goho g'amgin, goho kuldim. Ota dardim qandayligin bugun bildim. Baxtimizga doim sog'lom bo'ling ota. Shodliklarda davri-davron suring ota. O'zi yemay farzandim to'q bo'lsin degan. Ota ekan musibatda tirgak bo'lgan, ota ekan og'ir kunda ko'mak bo'lgan. Duo qo'yib, baxtimizga sog' bo'lingsiz. Farzandlarim rohatini ko'ring ota, deya chiroyli satrlar va farzandlardan bir qabul qilasiz. Yana bir bor bugungi bayramlar, bugungi xursandchiliklar muborak bo'lsa, opa-singa Gulchehra opa yondagi ajoyib bo'lgan sovg'a aynan sizlar uchun maxsus sovg'a bo'lib, ya'ni farzandlaringizni talab va istaklarga binoan davramizga Samarqand viloyatida estrada yo'nalishida mutlaq g'olib bo'lgan ajoyib bo'lgan ijodkorimiz, ya'ni Sherbekjon Ravshan qizlari markaziga chorlab qolamiz. Aynan sizlarga atalgan, ya'ni otajonlarimizga va onajonlarimizga atalgan maxsus qo'shiqlar bilan Sherbekjon davom ettiradi. Rahmat Sherbek. Assalomu alaykum otajon, onajon. Bugungi tavallud tabriklaringizdan tabriklayman. Marhamat uchun chiroyli qo'shiqlarni farzandlar tomonidan maxsus qo'shiqlarni davom etamiz. Thank you.
chiroyli tortlar ustidagi shamshiroqchilarni o'chirmasang, yaxshi tilaklar izmiyatlar qilmasang, nimadir kamdash sababli aynan siz uchun fazlalaringiz nomidan chiroyli tortlarimiz bor. Kerim shamshiroqchilarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar izmiyatlar qilamiz uchun maqomlar bilan birgalikda albatta. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shundan birga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Qolgan mehmonimiz bo'ladi va birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz. Bosaga keling, endi men birinchi ganda hurmat va ehtiromli mikrofonni shaxsan sizga bermoqchiman. Mana olislardan o'g'lingiz Azamat akamni ham onlayn ko'rib turibdilar. Qolaversa qizlaringizga chiroyli tilaklar bo'lsa, dadajon, xursand qilaylik. Dadajon, bizni kayfiyatlarni ko'taramiz deb o'ylab gap fazilatga ikkamiz yaxshi tilaklar sizdan kutib qolamiz. Rahmat o'g'lim, qilgan anolaring uchun. Rahmat bolalarim, qizlarim rahmat sizlarga. Akangga rahmat. Azamat o'g'lim senga ham rahmat. Hammasi Arvinov senga ham. Hammalariga da. Rahmat. Salom bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonjonlarimiz. Mana bugun ona dadasining tavallud kechasi ekan. Men bu kishiga uzoq umr tilayman. Mana shunday farzandlarni Alloh menga
bergandan mamnunman. Mana shunday kechalarga yetkazgan, mana shunday kunni tashkil etgan o'g'lim, qizlarimga uzoq umr tilayman. Ular hamisha sog'-salomat bo'lsin. Bu kishi ham yuzlarga kirib, iloyim, bolalarimizni, nevaralarimizni boshiga sog'-salomat bo'lib yurish nasib etsin sizga ham. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Sizga ham uzoq umr tilayman, ukajon. El xizmatida charchamang, xush kelibsizlar deyman. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, sizni ham ishingizga olaman. Hammalaringiz xush kelibsizlar deyman. Rahmat, olqishlar. Assalomu alaykum, avvalambor uzoq yaqindan kelgan qarindoshlarimiz. Ham dadamni Navoiydan kelgan, uzoqdan kelgan hurmat qilganlaringiz uchun sizlarga ham kattakon rahmat, jo'ralari bo'jon. Hamma qarindoshlarimizga avvalambor rahmat aytaman, hurmat izzat qilganlaringiz uchun. Dadajon, yuzlarga kirib yuring, iloyim boshimizga sog'-salomat bo'lib. Dadam, akam ham telefon qildilar, sizga uzoq umr tilab, tabrik aytdilar. Doimo boshimizda sog' bo'lib yursinlar. Agar xafa qilgan bo'lsam, mendan xafalik o'tgan bo'lsa kechirsin dedilar, uzr so'radilar. Doimo boshimizga sog' omon bo'lib yuzlarga kirib yuring iloyim. Rahmat sizlarga. Dadajonim, sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Marhamat, yandagi navbatni chiroyli sho'x tanalarga beramiz. Barchani davlat markaziga chiroyli raqslarga chorlab qolamiz. Zero bayram bayramda bo'lsin. Xush keldingiz, savollar. Yeah.
mehmoni bo'lsa, keling endi uzoqlashmaymiz. Hammamiz bitta yaqinroq til bo'lamiz va istalik uchrashuvlarga tushib olamiz. Ham istalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlari uchun marhamat kelgandagi navbat fotosessiya barchani birgalikda fotosessiyaga taklif etamiz. Barcha yig'ilgan hurmatli mehmonlarga albatta barcha yig'ilgan hurmatli mehmonlarga xayrli oqshom, oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Shu bilan bir qatorda davramizga yana bosh Sherbekjon Ravshanni chorlab qolamiz. Chiroyli jonli tarzda qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Lekin undan oldin xolajonimizga chiroyli tilaklar bor ekan. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli va aziz mehmonlar, aziz mezbonlar, aziz yigitlar. Avvalo Abbosxonlar xonadoniga xush kelibsizlar. Mana bugun ukamning 59 yoshi ekan. Iloha bu kishi 60 bilan qolishsin, 70 dan yetaklab o'tsin, 80 dan sakratsin, 90 dan to'qnashib o'tsin, 100 bilan yuzlashsin. Iloha mana kelinimiz bilan qo'sha qarib, farzandlar baxt kamolini ko'rsin, mana shu xonadonda to'ylar bo'lsin, nevaralar xursand yashasin. Iloha sizga Ka'ba ziyoratini, imon pokligini talab qilaman. Olamning shodligin tilayman sizga. Sadaqning sofligin tilayman sizga. Bu dunyoda neki yaxshiliklar bor. Barisin, barisin tilayman sizga. Iloha qo'shiqlaringizga baxt kamolini tilayman. Sizlarga ham katta rahmat, ishlaringizga omad. Rahmat, sog' bo'ling. Yaxshi ham xalq mol bo'lsin. Marhamat, yaldagi navbat fotosessiyasi barcha yig'ilgan hurmatli mehmonlarga o'xshab ketdi. Xayrli o'tsin deymiz. Xizmatingizda rezidentlar jamoasi bo'ldi. Rahmat.